Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz ingliz tilidan bo'ladi. Demak, darsni boshladik. Bugungi mavzuimiz past simple tense, oddiy o'tgan zamon. Oddiy o'tgan zamonni avvalo yasalishini o'rganib chiqamiz. Biz avvalgi darslarimizda present simple tense hozirgi oddiy zamonni o'tgan edik. Ushbu present simple tense asosida past simple tense zamonni o'rganamiz. Misol uchun o'rgangan edik I clean, men tozalayman. Bu present simpledagi gap men doim tozalayman degan ma'noni bildiradi. Endi buni o'tgan zamonga o'zgartirmoqchi bo'lsak, o'zbek tilida de o'tgan zamon qo'shimchasini qo'shib bilan yozamiz. Ingliz tilida esa bu vazifani ed qo'shimchasi bajaradi. Misol uchun o'zbekchasini yozib olaylik. Men tozaladim. Men tozaladim tarzida. Ushbu holatda birinchi navbatda harf emlik degan tarjimani qilib olamiz. I deyman. Tozalamoq keltiraman clean. Din dim shakli dini ifodalash uchun ingliz tilida edini qo'shaman. I cleaned. Men tozaladim. Boshqa misolni ko'ramiz. You open. Sen ochasan. Bu present simple gap. Ushbu gapni o'tgan zamonga o'zgartirmoqchi bo'lsak, egaga ed qo'shib qo'yamiz. Yoki o'zbek tili bilan bog'laydigan bo'lsak, quyidagicha yozishimiz mumkin. Sen sen och ding tarzida tarjima qilmoqchi bo'lsak, sen deb egani yozib olamiz. Keyin open ochmoq va dini berish uchun ed qo'shimchasini qo'shamiz. Sen ochding, you open it. Ingliz tilida shunday fe'llar mavjudki, asosining o'zgarishi natijasi o'tgan zamon hosil bo'ladi. Misol uchun go bormoq, go'n o'tgan zamon shakli went. Yoki write yozmoq, write ni o'tgan zamon shakli wrote. Ba'zi hollarda asos sira o'zgarmaydi. Misol uchun run yugurmoq, run yugurdi. Yoki cut kesdi, cut cut kesmoq, cut kesdi shakli hech qanday o'zgarish hosil bo'ladi. Ushbu fe'llar ro'yxatini darslarimiz davomida olib borayotgan Basic of Learning kitobidagi yangi so'zlar asosida ham ko'rishingiz mumkin. O'sha kitobda berilgan yangi so'zlar qavs ichiga olingan holatda fe'llarning o'tgan zamon shakli berib borilmoqda. Ushbu fe'llarni yodlagan bo'lsangiz, bugungi darsimizda qiynalmasligingiz aniq. Demak, biz yuqorida o'rganganlarimiz barchasi darak shaklida edi, ya'ni to'g'ri va noto'g'ri fe'llar shakli. Masalan, I cleaned, men tozaladim, to'g'ri fe'lni o'tgan zamon shakli. I went, men bordim, noto'g'ri fe'lni o'tgan zamon shakli. Ushbu ikki holatni inkor gapga aylantirishimiz uchun bizlarga did yordamchi fe'li yordamga keladi. Present simple bilasiz, do bilan yasalardi. I do not clean. Men tozalamayman. Ushbu gapni o'tgan zamonga aylantirib berish kerak bo'lsa, do ni did o'zgartirib qo'yish bilan o'tgan zamonga gap o'zgaradi. Ya'ni qarang. I did not clean. Hech qanday muammosi. Present simple zamondagi gapni do sini didga o'zgartirib qo'yish orqali past simple hosil bo'ladi. Agar yana bir narsani yodingizdan chiqarmang, did bo'lgandan keyin fe'l hech qachon ed qo'shimchasini olmaydi va o'tgan zamonga tuslanmaydi. Ya'ni ba'zilar ko'plar quyidagi xatoni qiladi. I didn't clean tarzida. Unutmang, hech qachon ingliz tilida ikkita fe'l o'tgan zamonni tuslanmaydi. Do'ni o'zi o'tgan zamonga o'zgarib didga aylanib turgandan keyin clean'ni yana clean tarzida o'tgan zamonga o'zgartirish shart emas. Yoki oddiygina qilib yodlab qo'yish kerak, faqat darak gapda fe'l ed oladi, o'tgan zamonga tuslanadi, inkor bilan so'roq gapda shart emas. Inkor bilan so'roq gapda fe'l o'zining shaklida qolishi kerak. I didn't clean masalan uchun. Yoki I didn't qisqartirib yozaylik. I didn't go. Men bormadim. I didn't went xato hisoblanadi. So'roq shakliga aylantirmoqchi bo'lsak, didni egadan oldinga chiqarib qo'yish bilan yasaymiz. Misol uchun, did you go? Sen bordingmi? Yoki did he clean? U tozaladimi? Yana bir xatolik bo'lishi mumkin. He, she, it va unga mos keluvchi so'zlar bilan kelgan fe'llarga es qo'shib qo'yish holati. Misol uchun, did he cleanse bo'lib qolmasin.
Es qoşuluş holati faqat hozirgi oddiy zamon, ya'ni present simple tense'da ishlaydi. Shunday qilib, yasalishini o'rgangan bo'lsak, hamma qoidalarini umumiylashtirib olamiz. Yasalishi har doimgidek egaga fe'lni qo'shamiz, I clean va ed qo'shimchasi o'tgan zamonni bildiruvchi qo'shimchani yasaymiz. Men tozaladim. Ya'ni misol bilan bog'laydigan bo'lsak, o'zbek tilida misol keltiramiz. Men tozaladim. Men tozaladim gapini o'zgartiradigan bo'lsak, har doimgidek egani tarjima qilamiz. Tozalamoq fe'li. Clean. Oxiri nima qolyapti? Tozalamoq ketgandan keyin dim degan qo'shimcha qolyapti. Demak, dimdagi d o'tgan zamon qo'shimchasini olib, vazifasi majrurchi edini qo'shamiz. Shu bilan gap yasaladi. Buni inkorga aylantirmoqchi bo'lsak, did yordamchi fe'lini foydalanamiz dedik. I didn't clean. Fe'l esa hech qanday o'zgarmaydi. Nega? Inkor va so'roq gapda fe'lga ed qo'shilmaydi. So'roq gapga aylantirayotgan bo'lsak, didni egana oldiga chiqaramiz. Did you clean? Sen tozalaringmi tarzda o'tgan zamondan gap hosil bo'ladi. Shunday qilib, edini qo'shilishiga yarasha qoidalari, ba'zi bir fonetik qoidalari mavjud. Ularni birgalikda ko'rib chiqamiz. Try, cry kabi fe'llar bor. Ingliz tilida ushbu fe'llarga ed qo'shilganda i qo'shimchasini va harfini i harfiga o'zgartiramiz. Misol uchun qarang. Cry edi. Cry'niga edini qo'shmoqchimiz. Ushbu holatda cry'dagi y harfini olib tashlab, o'rniga i'ni qo'yamiz va edini qo'shamiz. Cried yig'ladi fe'li hosil bo'ladi. Try'ni ham shunday o'zgartirayotgan bo'lsak, try'dagi y'ni olib tashlaymiz, i'ni qo'shamiz va edini qo'shamiz. Tried harakat qildi shakli esa qolgan fe'llarda edini o'zi qo'shiladi, faqat to'g'ri fe'l bo'lsagina, noto'g'ri fe'lligini faqatgina lug'atga qarab turib, yodlagan holatda bilish mumkin. Yana bir mustasnoli holati bor. Travel so'zi bor. Buni o'tgan zamonga o'zgartirganimizda L ni ikkilantiramiz va ed qo'shamiz. Travelled tarzida L ikkilangan holatda yoziladi. Endi past simple tense zamonini ishlatilishiga doir qoidalar bilan tanishib chiqamiz. Past simple tense zamoni o'tgan zamonda uzoq vaqt sodir bo'lgan harakatlarni ifodalaydi. Misol uchun I went to the school. Men maktabga borar edim. Ya'ni o'tgan zamonda doim maktabga borganman degan ma'nodagi uzoq muddatli ish harakatlarini ifodalaydi. Keyingi holati qisqa muddatli ish harakatlarni ifodalash mumkin. Ya'ni ma'lum bir lahza davom etgan ish harakatlar. Misol uchun I broke the window. Men derazani sindirdim. Ushbu holat ma'lum bir lahza davom etgan ish harakatini ifodalayapti va o'tgan zamonda tugallanganligi sababli past simple tense zamonida berilmoqda. I broke the window. Men derazani sindirdim tarzida. O'tgan zamonga dalolat qiluvchi ma'lum bir vaqt iboralari ham mavjud. Ularni hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Ular ya'ni o'tgan zamonga ishora qilish kerak. Asosan last bilan keluvchi birikmalar. Last week o'tgan hafta yoki last day o'tgan kun, last month o'tgan oy yoki last year o'tgan yil. Ego bo'lishi mumkin. Ego oldin degani. Masalan, 2 days ago 2 kun oldin yoki a year ago 1 yil oldin. Before bo'lishi mumkin. Before ham oldin degani. Keyingi vaqt iboramiz last before, the day before yesterday, the day before yesterday, kechadan oldingi kun. Bular ishtirokida gap tuzayotgan bo'lsak, bu vaqt iboralarini har doim gapni so'ngida qo'llaymiz. Misol keltiradigan bo'lsam aytishim mumkin I returned 2 days ago. Men 2 kun oldin qaytdim. Shunday qilib, bugungi mavzuimizda grammatikasi o'z nihoyasiga yetdi. Endi navbat
talaffuz pronunciation da to'g'irlashga doir darslarga qaytamiz. Bugungi o'rganishimiz kerak bo'lgan tovush O tovushi. Uning transkripsion belgisi ushbu holatda beriladi. Asosan lug'atlarda transkripsiya belgisiga olingan holatda beriladi. Asosan uni talaffuz qilishda, ya'ni lug'atdan foydalanmagan holatda quyidagi harflar birikmasi bilan kelganda o'sha tovushni berishi mumkin. Ya'ni O, O, W, O, A, O, E. Birgalikda o'qiymiz. No, cold, pause, close, throw, no, low, show, slow, boat, to. Bu tovushni yaxshiroq talaffuz qilishni o'rganish uchun quyidagi audiolarni birgalikda ingliz talaffuzida tinglaymiz. Talaffuzni rivojlantirishga mo'ljallangan darslar o'z nihoyasiga yetdi. Endi muloqotni oshirishga mo'ljallangan speaking darslariga qaytamiz. Bugungi mavzuimiz tanishuv. Bugun tanishuvga kerak bo'lgan iboralarni birgalikda o'rganamiz. Demak, boshladik. Avvalo hammasi salomdan boshlanadi. Shu sababli inglizlarda asosan quyidagicha salomlash usullari bor. Good morning. Ertalabki soat 6'dan ta 12'geçe bo'lgan müddette ishlatiladi. Good morning. Good afternoon. Good morning. Hayırlı son degan. Good afternoon. Hayırlı kun degani. Good afternoon. Asosan 12'den ta kechki 6'geçe bo'lgan müddette ishlatiladi. Good evening. Hayırlı kech degani. Kechki soat 6 yani 18'den ta kechki 12'geçe bo'lgan müddette good evening ishlatiladi. Good night. Bu ise kechki 12'den keyingi müddette ishlatiladi. Yoki uxlashdan oldin good night. Xayrli tun degani. Demak takrorlab olamiz. Good morning. Xayrli tong. Good afternoon. Xayrli kun. Good evening. Xayrli kech. Good night. Xayrli tun. Bundan tashqari badiiroq qilib o'zimizni tilda salomlashishda ishlatilayotgan assalomu alaykum so'zini ingliz tiliga tarjima qilayotgan bo'lsak peace be upon you deb tarjima qilishimiz mumkin. Bu ya'ni sizga sog'liq tilayman degan ma'noda. O'sha aynan so'zni muqobilini keltirib beradi. Bu peace be upon you unchalik ko'p ishlatilmaydi. Umuman og'zaki nutqda asosan yuqoridagi iboralar va bundan tashqari tengdoshlar orasida salomlashish ham mavjud bo'lib, bu hello va hi. Hello bilan hi'ni farqi yo'q. Ikkalasi ham salom degani. Keyingi holatimiz hol ahvol so'rash. Asosan ingliz tilida how are you deb hol ahvol so'raladi. Yoki how are you getting on? How are you getting on? Ahvollaring qanday tarzda savol beriladi. Ushbu holatga javob berish uchun esa biz quyidagi iboralardan foydalanganimiz ma'qulroq. I'm fine. Men yaxshiman. Yoki I'm okay. Yoxsa I'm okay deyish ham mumkin. Yomon bo'lsa I'm bad. Men yomonman. Tarzda, ya'ni kayfiyatim yomon degan ma'noda javob beriladi. Rahmat aytish ham mavjud bo'lib, thanks
Thanks, rahmat. Cevap verirse, I'm fine. Thanks desa ham bo'ladi. Rahmat, men yaxshiman degan ma'noda. Keyingi holatda, asosan suhbat jarayonida adashmasam, ishlaring qanday, nimalar bilan bandsan degan savollar berilib qolishi mumkin. Ushbu holatda ingliz quyidagi vaqti bor, quyidagi gaplarni qo'llashadi. What's up? Nima gaplar? Yoki keyingisi masalan, what is happening? Nimalar? Olamda nima gaplar? Nimalar bo'lyapti degan ma'noda. Yoki what's happening with you? Qanday ishlar bilan bandsan degan ma'noda. Bundan tashqari what's new? Nima gaplar? Yoki what is it going? Nimalar bo'lyapti degan ma'nodagi, ya'ni ishlaring nima gaplar, o'zingda nima gaplar degan ma'nolarni ifodalash uchun yuqoridagi gaplar ishlatiladi. Ularga javob berishda asosan, agarda hech gap yo'q bo'lsa, not much yoki nothing much tarzdagi javoblarni bergan yaxshiroq. Yoki aksi bo'lsa, biror bir ish harakat bilan shug'ullanayotgan bo'lsangiz, biz grammatikada o'rgangan present continuous zamondagi gaplarni berishingiz mumkin. Misol uchun, I am reading a book. This. Men shu kunlarda kitob mutolaa qilyapman tarzda javob berish mumkin. Shunday qilib, bugungi speaking muloqot darsimiz o'z nihoyasiga yetadi. Kelgusi darsda tanishuvni yanada boshqa iboralarni ham o'rganamiz. Endigi navbat tarjiman oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Ya'ni bugungi darsimiz Bugungi darsimiz 15-chi dars. Biz yodlashimiz kerak bo'lgan so'zlar ro'yxati quyidagilar. Harfimlik o'zim o'qib beraman. Buy sotib olmoq, bought sotib oldi. Bought bugungi mavzumizga tegishli bo'lgan so'z. See ko'rmoq, saw ko'rdi. Sell sotmoq, sold sotdi. Only faqat, friend dost. With bilan birga, after keyin, now hozir, light bulb lampochka, playing o'ynayotgan. Berilgan inglizcha matnni o'zbek tiliga tarjima qiling. Berilgan o'zbekcha matnni esa ingliz tiliga tarjima qiling. Tarjimalarni bajarib bo'lib Telegramdagi Mardibek Shohruh linkiga yuborsangiz, tekshirib beraman. Yo'qsa YouTube'dagi izohlar qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.